Assalomu alaykum hurmatli O'zbekiston bo'ylab YouTube kanali a'zolari. Biz sizlarga 2026-yilda uyda qum suvoq qilish necha pulga tushadi, shu haqida ma'lumot berishga harakat qilib, qum suvoq qilinayotgan joyga yetib keldik. Hozir biz sizlar uchun xonani ichlariga kirib, ishlar sifatini birma-bir ko'rsatamiz. Sement qancha ketadi, qum qancha, usta haqqi qancha bo'ladi. O'sha sizlarga hisob-kitob qanaqa necha pulga tushadi, shularni hammasini chiroyli qilib hisoblab beramiz. Kanalimizga obuna bo'lib qo'ysanglar, shunaqa qum suvoq, g'isht, beton ishlarini, narxini, sifatini Xudo xohlasa ko'p chiqaramiz. Hozir 2026-yil qish oyida qilinayotgan joy ekan. Ustagalarga muzlab qolmaydimi desak, yo'q. Suv muzlamasa, suvoq qilsa bo'ladi deyishyapti. Mana ko'rishinglar mumkin atkoslarini. Xo'p, mana bu joyimiz o'xshi. Endi hozir usta akalarimiz juda ko'p ketib qolishibdi. Shunday bo'lsa, demak sizlarga qisqacha ma'lumot berib o'taman. Xudo xohlasa yana ustalar bilan gaplashib, keyin katta bir ma'lumot ham beramiz, Xudo xohlasa. Mana sifatini ko'rishinglar mumkin, burchaklarini, atkoslarini, tashqaridagi atkoslarni ko'rsatdik. O'xshi, mana bu joyimiz, do'stlar. Mana bitta xona bu tomonda, bu yerda yana bitta xona. O'sha bu 3-xonamiz. Mana bu joy 4-si, yonidagisi 5, undan keyingisi 6, 7-xona, 8-xona, 9-xona tepada, bitta hammomcha, 10 ta. Koridor, podyezdlar bilan o'sha 12 ta, 13 ta xona. Shu joyimiz taxminan 500 kvadrat metr chiqibdi. Bu joyga 3 mashina qum ketgan. Yo'q, 600 kvadrat chiqib, 3 mashina qum ishlatishibdi, 3 ta zilda. Bu zil 1 million so'mdan 3 million so'mga kelgan. 3 million so'mlik qum, 10 tonna sement. Sementimiz 600 so'm bo'lishi kerak hozirgi kunda. 6 million so'mlik sement, 3 millionlik qum, 9 million. O'sha 9 million rasxod qilinyapti-da. Plus ustalarda qonni. Bir mahal abeti. Bu yoq bir 10 million atrofida rasxod ketdi-da, mana shu joyga. Keyin yana nima? Usta haqqi. Usta haqqi o'rtacha 1 kvadrat metri 40 ming so'mdan bo'lyapti ekan hozirgi kunda. Ustaning telefon nomerini pastga yozib qo'yamiz. Kimga yana ma'lumot kerak bo'lsa, Telegramdan chiqsanglar bo'ladi. Yo o'ziga telefon qilib bemalol gaplashib, hisoblatib ko'rsanglar bo'ladi, Xudo xohlasa. Mana. Endi hozir o'sha havo sovib ketib qolayotgani hisobiga ustalar ish to'xtatishib ketishyapti ekan. Qaytib kelar kunlar isiganda, mana bu tomonlar, orqa tomonlar, ko'cha tomonlar polni chiroyli qilib suvog'ini qilishib berar ekan. Bu ustalar yana bitta plus tomoni, yana bitta afzalligi, suv bochkasi, loy bachok, ohay bachok, paqir mayda chuyda hamma narsasi bilan o'zlari olib kelib, o'zlari ishlatishar ekan. Uyda egalariga asosan qum, sement, bir mahal abed de so'rashar ekan uyda egasidan. Qolgan narsalar o'zlari olib kelib ish qilishar ekan. Kanalimizga obuna bo'lib qo'yinglar, do'stlar. Bizni kuzatayotgan juda ko'pchilik kanalga obuna bo'lmasdan kuzatyapti ekan. Foydali ma'lumotlar chiqaramiz. Kommentariyaga yozib ketsanglar, nima haqida ko'proq video qilishimizni, Xudo xohlasa, so'ralgan hamma narsani video qilib chiqaramiz. Rahmat hammaga, kanalga obuna bo'lib qo'yish esdan chiqmasin.